Assalomu alaykum, tojikistonlik akalar, ukalar. Mana bugun sizlarga заказ tarozi ko'rsatib o'tamiz. Обзор qilib, uzunligiga 242 metr 240 santimetr, eniga 1.20. Buni ham 2 yil garantiyasi bor. Ko'tarish quvvati 2 tonna. Assalomu alaykum, tojikistonlik akalar. Mana bugun sizlarga обзор qilgan tarozimiz без решетка, лист li bo'ladi, akalar. Bu tarozilarimiz ko'tarish quvvati 2 tonna. Uzunligi bu tomoni 1 metr, bu yoni 2 metr. Yana заказ ga ola xohlasalar 1.20 xohlasalar. Assalomu alaykum, tojikistonlik aka ukalar. Mana bu standart tarozilarimiz, akalar. Tarozilarimiz shu 1 metr, 2 metr, aka. Mana bu yig'ilgan holati, sababiki bir xil tashishga qulay bo'lsin deb. Aka, bu bunisi tikka bo'lgan holati. Assalomu alaykum, tojikistonlik aka ukalar. Mana bugun biz tarozilarni kallalar sizlarga обзор ini ko'rsatib beramiz, akalar. Bular standart kallalar deyiladi. Bular narxi, aka, 30 dollardan chiqadi. Bular namlar katta ishlab, sanoat ishlab chiqarishlariga, keyin bunaqa tarozilarga. Assalomu alaykum, tojikistonlik akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana bugun bu standart mol tarozimizni обзор ini qilib beramiz, akalar. Bu uzunligi 1 metr, eniga 2 metr bo'ladi, aka. Tegi taxtalik, taxtali varianti ham bor, лист li varianti ham. Bu taxtali variant, aka. Taxtasi ham. Assalomu alaykum, tojikistonlik akalar, ukalar, yaxshimisizlar? Charchamasdan mol chorvalar boqyapsizlar, akalar. Mana bu tarozimiz заказ ni tarozimiz. Hamma joy profildan bo'ladi. Eni 1 metr, uzunligi 2 metr. Tegi лист lik. Assalomu alaykum, tojikistonlik akalar, ukalar. Mana yangilik qilib qo'ydik. Qushxona, qassobxonalarga mana bunaqa tarozlarni haligi qildik, joriy qildik. Bu tarozlarni ko'tarish quvvati 2 tonna, запчасть lar qo'yiladi. Bular haligisi xon taxt tarozlar deyiladi. Xudan доставка larimiz bor. Assalomu alaykum, tojikistonlik aka ukalar. Mana bugungi без решетка tarozimizni taxtali varianti, bu 450 dollar chiqadi. Sababi taxtali, российский taxta qo'yiladi. Ko'tarish quvvati 2 tonna, 2 yil garantiyasi bor. Assalomu alaykum, tojikistonlik aka ukalar. Bugun 20 yanvar 2026 yil. Biz sizlarga elektron tarozilarni qisqacha sharhini tushuntirib o'tamiz, akalar. Birinchi ko'rsatganimiz, aka, mana qo'y tarozi, 500 kilo, 500 kilo ko'taradi, 2 yil garantiyasi bor. Yana, aka,